Janggohda yotar botir, taniga o'q qadalgan, o'q asli botirga emas, vataniga atalgan. Maydonga chiqsa edi mingta qo'rqoq, nobakor, mushtlashsa edi chindan, dushman bo'lardi tormor. Yo'q bu urush g'alamiz, qonxo'r jallod yuhodir, turfa nayrang ko'rsatib jo'mardlarni yutodir. Daryo daryo qonlarning rangiga bo'yalgan erk qaytar qora xatlarda bolangiz endi yo'q deb. Kim oladi aytingiz fashistlarning boshini, Gitler degan ko'ppakning o'chirib ovozini, tugasa qirg'in barot, tinch yashasa odamzod, ko'ngillardan ko'ngillar balki bo'lardi bunyod. Yo'q, chumoli inidek g'imirlaydi ochin ham, dunyoda insonlarni kamaytirish uchun ham zulumot tirik mudom. Nifoq urug' egilsa, davlatlar davlatlarni eshitmay g'ajib yesa, iblisning yo'rig'iga ikkilanmay yursalar, kattalar bolalarni o'ldirsalar, ursalar, qanday yashaymiz hayhot chirkin tuban dunyoda, ko'z yoshimiz sel bo'lib oqaversa daryoda. Janggohda yotar botir, taniga o'q qadalgan, o'q asli botirga emas, vataniga atalgan. Xullas, shunday.